Chet elda o'qishni orzu qilgan abituriyentlar uchun ajoyib yangilik. Endilikda Max Group Consulting agentligi hech qanday imtihonlarsiz talaba bo'lish va o'qish uchun grantlar olish imkoniyatini taqdim etadi. Max Group 5 yillik tajribasi mobaynida 1000dan ortiq abituriyentlarga talaba bo'lishga ko'maklashgan. Hozirda esa 500dan ortiq universitetlar bilan kontrakt hamda 100% gacha grant asosida hech qanday imtihonlarsiz talaba bo'lish imkoniyatini yaratib berdik. Biz asosan Yevropa, Osiyo hamda MDH davlatlari bilan muntazam ishlab kelmoqdamiz. Biz bilan talaba bo'lish juda ham oson. Respublika bo'ylab kompaniyaning 7 filiali mavjud bo'lib, barcha xizmatlar sertifikat va litsenziyaga ega. Kafolatlangan talaba bo'lish imkoniyatini qo'ldan boy bermang. Manzil Chinobod ko'chasi 4-uy. Mo'ljal Shahriston metro bekati.